Namangan shahridagi yangi zamin mahallasida istiqomat qiluvchi Nasiba Abdullayeva 3 nafar voyaga yetmagan farzandning onasi. O'zi qolaversa, turmush o'rtog'i Abdulaziz Dadaxonov ham ishsiz bo'lgani uchun ehtiyojmand oila toifasiga kiradi. Shu bois yosh oila fuqarolar yig'ini tomonidan tuzilgan ro'yxatga asosan kambag'allikdan chiqarish bo'yicha yuritilayotgan temir daftarga kiritilgan. Doimiy ravishda moddiy va ma'naviy rag'batlantirib kelinmoqda. Shuningdek, 14 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun nafaqa ham tayinlangan. Biz bu hujjatni topshirish uchun undan oldin navbatga qo'ydirlardi. Deylamiz, tayyorlash uchun sarson bo'lib, aqabor, baqabor idoraga kelib topshirishdan tashqari navbat 2 yilda hattoki 3 marta o'lishga imkoniyatga ega edi. O'zi mana pandemiya davrida bu 6-chi oy tugadi. O'zlari mana mahalla xodimlari chaqirib, bizni mana qaytadan mana shunaqa imkoniyat berildi. Yana olaverasiz deyishdi. Bundan biz minnatdormiz. Undan tashqari karantin paytida sektor rahbarlari, viloyat hokimi, shahar hokimligi, mana raisimiz rahbarligida o'zi qo'qatdan pul mablag'idan har tomonlama yordam berishdi. Undan tashqari bizga kredit qilib, sektor rahbarlari chorva mol berishdi. Undan biz 2-tani 3-taga ko'paytirdi. Xo'jayinni ham ish bilan ta'minlandi. Xonadonimizda ancha o'zgarishlar bo'ldi. Bundan biz xursandmiz. Bunday imkoniyat bo'lishini hatto hayolimizga keltirmaganmiz. Darhaqiqat, koronavirus pandemiyasi sabab iqtisodiy faollik cheklangani odamlarning ro'zg'origa o'z ta'sirini o'tkazmay qolmadi. Bunday sharoitda vaqtincha ishsiz qolgan, daromad manbasini yo'qotgan va og'ir ahvolda kun kechirayotgan aholini qo'llab-quvvatlash, ularga yordam qo'lini cho'zish dolzarb vazifa hisoblanadi. Prezidentimizning koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni bu borada juda muhim qadam bo'ldi. Ushbu muhim hujjatga asosan 2 yoshgacha hamda 14 yoshgacha bolalar uchun nafaqa olayotgan ehtiyojmand oilalar soni 1000 ortishi ko'zda tutilgan. 60 ta biz hozir temir daftar kam ta'minlangan oilamiz bo'lib, ehtiyojmand pandemiya davrida ehtiyojmand oilalar ro'yxatda turgani 30-tasiga bir martalik hozir yordamlar qildik. Undan tashqari mana hozir yangi yana hozir shakllantirdik. Bolalarimizga beradigan nafaqa pullarimiz 14 yoshgacha bo'lgan 2 yoshlik va moddiy yordam nafaqa pullarimiz yil oxirigacha 2 baravarga ko'tarilishi ayni muddao bo'ldi. Pandemiya davrida haqiqatda hozirgi kunda juda qiyinchilik bo'lib kelyapti. Lekin mana shu dekabr oxirigacha bu pullarni oladigan bo'lsa, mahallamizni 50-60% mana shu nafaqa pullari bilan ta'minlanadi. Undan tashqari mana 1 sentyabrdan pensiyalarimiz oshar ekan, mahallamizda juda ko'p ishlar bo'ldi. 19 ta o'sha temir daftardagilarga kreditlar berdik. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, farmon ijrosi doirasida viloyat bo'yicha temir daftarga kiritilgan 10202 ta ehtiyojmand oilaga Qurbon hayiti arafasida 10 milliard so'm miqdorda moddiy yordam ko'rsatildi. Mazkur mablag'lar shahar va tumanlar bo'yicha sektorlar kesimida mavjud 775 ta mahallaga hisob-kitob qilinib, bayram arafasida joylarda tashkil etilgan sayyor kassalar orqali yetkazildi. Qolaversa, ushbu daftardagi 24 ming oilaning 110 mingdan ortiq a'zosiga joriy yil 15 avgustiga qadar 220 ming so'mdan bir martalik yordam ko'rsatishga 24 milliard so'm mablag' sarflanishi rejalashtirildi. Temir daftar ro'yxatga tushgan fuqarolarni har jihatdan qo'llab-quvvatlanishi, ularni joylarida har tomonlama adolatli taqsimlanishini ko'rib, men jurnalist sifatida to'g'risi gap xursand bo'ldim. Sektor rahbarlari tomonidan qilinayotgan ishlarni ko'rishimiz mumkinki, ularni har jihatdan bir oila sharoitini yaxshilash uchun kimgadir quyonchilik, asalarichilik, parrandachilik va hokazo mana issiqxonalarni ko'rishimiz mumkin. Xalqni o'shalarni uyg'otish. Intilish bormi, yo'qmi? Muhimi dangasalikdan chiqyaptimi, chiqmayaptimi? Lekin biz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz. Xalqda fikr ham o'zgaryapti. Tadbirkorlikka, umuman oilaviy biznesni rivojlantirishga bo'lgan harakat juda katta. Lekin ayrim ijtimoiy tarmoqdagi fikrga men qo'shilmayman. Muhimi ko'rish kerak. Ko'z bilan ko'rsangizgina amaldagi sa'y harakatlarni kuzatar ekansiz. Men ijtimoiy tarmoq vakili, ommaviy axborot vositasi rahbari sifatida, bloger sifatida shuni aytishim kerakki, oddiy biz o'zimiz oilamiz misolida aytadigan bo'lsam, kuni kecha bundan 4 yil avval 4 farzandi bilan turmush o'rtog'i bilan ajralgan singlim xonadoniga ham Namangan shahridagi Diyor mahalla fuqarolari yig'ini temir daftariga kiritilgan ro'yxat asosida 1 million so'm naqd pul shaklida naqd pul Qurbon hayiti arafasida berilganligini men buni isbot sifatida aytib o'tishim kerak. Bunday oilalar Namangan shahrida sayg'an chiqmoqda. Birgina Namangan viloyatining o'zida prezidentimiz farmoni bilan 10 milliard so'm mablag' ajratilganligi va u manzilli tarzda
temir ro'yxat asosida joylarda tarqatilayotganligini haqidagi xushxabarlarni olmoqdamiz. Biz ommaviy axborot vositasi vakillari, blogerlar bu borada davlatimizni ijtimoiy siyosatini qo'llab-quvvatlaymiz va buzimizni sahifalarimiz Namangan 24 Telegram kanalida ham joylarda berib borilayotgan bunday ijtimoiy muhofazaga oid targ'ibot tashviqotlarni berib boryapmiz. Va albatta prezidentimizni bunday e'tibori ayniqsa sinovli davrda har bitta ijtimoiy muhofazaga muhtoj insonni mehr va e'tibordan chetda emasligini va albatta mamlakatimizda inson manfaati birinchi navbatda ustuvor sifatida qaralayotganligidan yorqin dalolat. Eng asosiysi, yuqorida ta'kidlanganidek, yil yakuniga qadar ijtimoiy nafaqa va moddiy yordam oluvchi oilalarning soni sezilarli darajada oshadi. Namangan viloyati bo'yicha yil yakuniga qadar ijtimoiy nafaqa va moddiy yordam oluvchi oilalarning amaldagi sonini 89,100dan 168,400 nafarga yetkazish ko'zda tutilgan. Jumladan, nafaqa turlari bo'yicha 14 yoshgacha bolali oilalarga hozirgi kunda 57,000dan ortiq nafar oila nafaqa olayotgan bo'lsa, yil yakuniga qadar 114,500ga yetkazish. Yoki 2 yoshgacha nafaqa turini oladigan bo'lsak, hozirdagi 31,900dan 38,700 nafarga yetkazish. Yoki kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam tayinlash bo'yicha 13,500 nafardan 15,100 nafarga yetkazish ko'zda tutilgan. Farmonning yana bir bandida hozirda 2020 yilning iyul sentyabr oylarida tugaydigan 14 yoshgacha va 2 yoshgacha tayinlangan nafaqalar davom ettirilishi ko'zda tutilgan va buni natijasida ham 21,000 oilaga nafaqani uzluksiz tayinlash davom ettiriladi. Mana shu moliya sohasida 20 yildan ortiq ishlagan bo'lsam, bunaqangi farmon xalqni bunaqa qo'llab-quvvatlash birinchi marta bo'lishi. Mana shu kam ta'minlangan oilalarni, ehtiyojmandlar oilalarni sonini mana keskin ko'payishi 2016-yilda agar hisoblaydigan bo'lsak, 2016-yilda hammasi bo'lib viloyatimiz bo'yicha 38,000 nafar oila ijtimoiy nafaqa moddiy yordamini ham tayinlangan. Hozirgi endi yil yakuniga kelib turib 168,400 nafarga yetkazilishi bu butun xalqimizni xursandchilikka olib keladi deb o'ylayman. Ha, bugun odamlar kerakli paytda kerakli madad olmoqda. Ayniqsa uzoq yillar davomida el yurt manfaati uchun fidoi mehnat qilib, ayni paytda keksalik yoshlarini so'rayotgan nuroniylarimizga pensiya pullarini uzluksiz yetkazib berish masalasi ham doimiy e'tiborda. Farmon ijrosi doirasida joriy yilning 1-sentyabrdan boshlab pensiyalar, bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslar, zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqalar miqdori 1:1 barobarga oshirilgani esa xonadon dollarimiz farishtalarini juda quvontirgani ayni haqiqat. Bunga Namangan shahridagi Baynalmilal mahallasida yashovchi, uzoq yillar to'qimachilik korxonasida oddiy usta bo'lib ishlagan G'ulomjon ota Ahmedov bilan suhbatimiz ham yaqqol dalil bo'la oladi. Men telefonni ulatib olganman, bilsan, har oy 2-sida soat 4:30da telefonga xabar keladi, hisobingiz to'ldi. Qarasan, o'sha belgilangan pul. Endi yana kecha tabriklayman, ha? Birinchi tabdan yana bir 10% pensiyangizga qo'shildi. Shunday og'ir kunlarda, shunga og'irlikka qaramasdan biz buni kutmagandik. Shunday og'irlikka qaramasdan shunchalik qiyinchilik kunlarida prezident yana biz qarilarni o'ylay, yana 10% bu juda katta gap. Kim mingdan ming rahmat, chunki mana qariyalarni, kesalarni o'ylab, g'amini yeb, yana 10% qo'shdi. Bundan ming roziman. Yurtimiz mindan ham tinchdi, mindan ham farovon qilsa, bir-biriga mindan mehofa qilsa. Dunyoni xavfli, yuqumli kasallik zabt etgan pandemiya paytida mamlakatimizda keksa avlod vakillariga ko'rsatilayotgan e'tibor har qancha e'tirofga loyiq. Byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi, Namangan viloyat boshqarmasi hisob-kitoblariga ko'ra, farmonning tegishli bandlari ijrosi doirasida kelgusi oydan boshlab Peru davlatlarimizning qo'liga tegadigan pulning cho'g'i yanada ko'payadi. Ushbu farmon ijrosini ta'minlashdi. Pensiya jamg'armasi tuman shahar bo'limlari mutaxassislari tomonidan qayta hisob-kitob ishlari bo'yicha dastlabki ishlar boshlangan. Buning uchun pensionerlarimiz pensiya jamg'armasiga kelishlari yoki qo'shimcha biror bir hujjat taqdim etishlari shart emas. Shuningdek, karantin vaqtida nogironlik pensiyasi olib turgan nogiron fuqarolarning nogironlik pensiya to'lovlari muddatlari avgust oyida tugaganlar ham qayta ko'rikdan o'tish uchun temek ko'rigiga borishlari shart emas.
ularning pensiya to'lovlari muddati avgust oyida bir oyga uzaytirib qo'yildi. Xullas, aholining ijtimoiy himoyasiga qaratilgan tarixiy farmonda juda ko'p yo'nalishlar qamrab olingan. Tez tibbiy yordam brigadalari xodimlarini rag'batlantirish, O'zbekiston musulmonlari idorasi huzuridagi vaqf fondi tomonidan ajratilgan mablag'lardan maqsadli foydalanish ham shular jumlasidan. Bir so'z bilan aytganda, ehtiyojmand aholi bilan ishlashda yangi, shaffof va adolatli tizim yo'lga qo'yildi. Viloyatda ushbu muhim hujjatning har bir bandi bo'yicha aniq hisob-kitoblar chiqarilib, ijrosiga qat'iy kirishildi va bunda mahalliy hokimlik, moliyaviy idoralar, fuqarolar yig'inlari, umuman olganda keng jamoatchilik hamkorligi yanada kuchaytirildi. Albatta, endilikda mazkur farmon bilan ushbu ajratilgan mablag'larni ijtimoiy nafaqa oluvchilar uchun ajratilishda maqsadli va manzilli yetkazish bo'yicha bizga aniq vazifalar belgilab berildi. Endilikda biz hozirda mazkur farmondan keyingi yangi tartib qabul qilinmoqda. Mazkur yangi tizim bo'yicha ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tartibi joriy etildi. Mazkur reyestrga har bir nafaqa oluvchilarni elektron tartibda ularni birlamchi hujjatlar kiritilgan holda elektron tarzda to'lab boriladi. Misol uchun har bir kelgusida nafaqa oluvchi o'z hujjatlari bilan bunda pasport nusxalari, bolalarning o'zlariga tug'ilgan haqida guvohnomalar bilan mahalla idorasiga borib taqdim etishadi. 3 kun ichida ularga nafaqa to'lash bo'yicha belgilab beriladi. Endi yagona reyestrga kirgan nafaqa oluvchi shaffoflik bilan nafaqa tayinlangandan keyin unga bir qator imtiyozlar berilib, bunda o'sha bolalar bog'chasining imtiyoz berilganligini, maktab yoshidagi o'quvchilarga bepul ularga kiyim-kechak berilishi, advokat qo'shimcha xizmatlar bepul bo'lishligi albatta respublikamizdagi bu nafaqa oluvchi oilalarga yoki o'sha kam ta'minlangan oilalarimizga shu darajada quvontirib, shu darajada ularga ko'mak bo'ladiki, bu asosida bu xonadon kelgusi 2 yil ichida o'z moliyaviy holatini yaxshilagan holda albatta bu juda ham katta xalq tomonidan juda ham olqishlar bilan kutib olindi. Tojli virus balosi dunyoni larzaga solayotgan bir davrda barcha davlatlar tegishli choralarni qo'llayapti. Mana shunday pallada yurtimizda odamlarni hayotidan rozi qilish, pandemiya bois yuzaga kelayotgan iqtisodiy, ijtimoiy ta'sirlardan himoyalash bosh maqsadga aylangani, azaldan inson manfaati ustuvor bo'lgan O'zbekistonda ijtimoiy himoya davlat siyosati darajasidagi nufuzini yanada mustahkamlayotganidan dalolat. Bu borada Namangan viloyatida olib borilayotgan tizimli ishlar farmon ijrosi doirasida yangi bosqichga ko'tarilishi tayin.